orta qolib ketdi necha fasl o'tmishdagi dog'lar yurakka qilib ta'sir yiqilgan kunlaringni eslama endi bolam aytardilar har doim mening mushti parvonam qanday unutish mumkin bunday kunlarimizni sovuqda mehnat qilib non sotgan paytlarimizni maktabga bormas edim kerakmas menga ta'lim shuncha o'qigan bilan bo'larmidim katta olim ko'chani jo'ra desang jo'ra bo'ldi qani kim jo'ram desam baribir yordam berdi senga kim bir chetda kuzatdilar san ustingdan kulib hattoki sirlaringni yuzlaringga ham solib sevgiga ishonding aytgin menga necha bor aldab avradi sani boshqasiga bo'ldi yor ularga faqatgina cho'ntagingda bo'lsa pul vijdonini ham sotib hattoki bo'ladi qul yig'lama bolam bu kunlar o'tib ketadi mana ko'rasan albatta sen kutgan kunlar keladi intilib doimo tashlagin olg'a qadam hayotning sinovidan xafa bo'lmagin hech ham yig'lama bolam bu kunlar o'tib ketadi mana ko'rasan albatta sen kutgan kunlar keladi intilib doimo tashlagin olg'a qadam hayotning sinovidan xafa bo'lmagin hech ham bo'ldi unutgan endi soxta yuzli niqoblarni aldaydi ular barin soddagina insonlarni kibrga berilib bo'lgan o'zligini unutgan hattoki mansab uchun yaqinidan voz kechgan kundalik tizimi faqat kayf safonatdan iborat lekin bir kunmas bir kun chekadi qattiq nadomat hayot o'zi shunaqa ikki xil yo'ldan iborat to'g'ri yo'lda tanlash o'z qo'lidadir faqat hadeb siqilmasdan bolam o'zingni biroz boslo gaplarimni bugunsam yaxshilab eslab qol hayotdagi qiyinchilik o'tib ketar asta sekin sen ham bir kun erishasan cho'qqillarga birinchi etib o'sha paytda unutmagin aslo san o'zligingni hammaga bir xil bo'lib qizg'anmagin mehringni Alloh suygan bandasiga beradi har xil sinov bu sinovni yengishda yordam bermaydi birov